Assalomu alaykum, bizni yorug' va fayzli xonadonlarida tomosha qilayotgan azizlar. Assalomu alaykum, barchaga xayrli kech deya ko'rsatuvimizni boshlaymiz. Xuddi shunday azizlar, efirda gap chiqdi tok shousi va bugungi mavzuyimiz quyoshli xonadon deb nomlanadi. So'nggi yillarda energetika butun dunyoda dolzarb masalaga aylanib bormoqda. Shu bois rivojlangan davlatlar uning muqobil yo'llarini izlamoqda. O'zbekistonda ham mana shu borada jadal ishlar olib borilmoqda. Xuddi shunday respublikamizda ayni kunlarda uylarga kichik quyosh panellarini o'rnatish bo'yicha quyoshli xonadon dasturi boshlanadi va joriy yilda 37 mingdan ortiq xonadonlarga panellar o'rnatish rejalashtirilgan. Endi yagona elektr energetika tizimiga o'tkazilgan har 1 kilovatt soat uchun 1000 so'm subsidiya ham ajratiladi. Biz studiyamizga quyosh panellarini sotuvchi va o'rnatib beruvchi kompaniya xodimlari va albatta hududiy elektr tarmoqlardan mutaxassislarni taklif etganmiz. Ko'pchilik yurtdoshlarimiz quyosh panellari qanday elektr energiya berishi, uning afzalliklari haqida tushunchaga ega emas. Shu bois omma orasida bu borada savollar tug'ilishi tabiiy. To'g'ri aytasiz, qayta tiklanuvchi elektr manbalardan foydalanish uchun qator imtiyozlar bor, lekin nima uchundir uning samaradorligiga nisbatan aholida ishonchsizlik ham bor. Bunga sabab nima deb o'ylaysizlar? Vaholanki dunyo mamlakatlarida qayta tiklanadigan energiyadan foydalanish tobora ommalashib bormoqda. Demak, ekspertlarimizga murojaat qilsak bo'ladi. Albatta, xizmati ham pulli bo'ladi. Demak, pulli. Hurmat mutaxassis. Javlonga so'z navbatini bersak, Javlon ham to'liqroq ma'lumot beradilar bu borada. Marhamat. Assalomu alaykum. Ko'rsatuvga taklif uchun kattakon rahmat. Bu kishining savollari bo'ldi-kim, mana shulardan foydalanish yo'riqnomasi. Endi oddiy qilib aytamiz, bu o'zi oddiy aytganda 3ta qismli iborat. Quyosh paneli, inverter va akkumulyatorlar. Endi foydalanishga keladigan bo'lsak, bu xuddi zanjirga o'xshagan. Bittasini buzilishi, uchalasini buzilishiga olib keladi. Shunday olgin. Endi foydalanishga keladigan bo'lsak, birinchi boshida akkumulyatordan boshlanadigan bo'lsa, akkumulyator o'zi hozirgi kunda 2 xili qo'yilyapti. Litiyonli va litiy polimerli. Endi ikkalasini foydalanish harorati, foydalanish yo'riqnomasi 2 xil. Litiy ionli minus 20 gradusga chidasa, litiy polimerli minus 20 gradusga chidamaydi. Bunday sovuq, nima deydi, O'zbekiston sharoitida sovuq holatlar bo'ldi. Bunday sovuq holatlarda isitilmasa yoki ma'lum bir darajadan chiqib ketmasligini ta'minlasa, uni yomqis deyiladi, ya'ni sig'imi tushib ketishligi va uni nima desam ekan, ishlash koeffitsiyenti tushib ketmaydi. Va invertorga oladigan bo'lsa, invertorda ham o'zini saqlash sharoiti bor. Namlikni u yoqtirmaydi, ya'ni elektron. Va quyosh panellariga oladigan bo'lsa, quyosh panellari hozirgi kunda u ham 2 xil, A klass, B klass emas. U molekulyar jihatdan aytaman, monokristalli va polikristalli. Endi hozirgi kunda foydali ish koeffitsiyenti yuqori bo'lgan, O'zbekistonda foydalanayotgan monokristalli quyosh panellar qimmat. To'g'ri, ufa, u kattaroq, hajmli va qora rangli bo'ladi odatda. Undan foydalanish, ya'ni fotonlarni 100%dan 30%gacha hozirgi kunda elektronlarni ajratib chiqaradi. Uni foydalanish O'zbekistonda ma'lum bir darajada xalqimizda injenerlik o'zining xususiyatimi deydimi, o'zining qobiliyati bo'lishi shart. Qarang, o'sha quyosh panellari bizga uzoq muddat xizmat qilishi uchun biz nimalarga ahamiyat qaratishimiz kerak? Asosiy birinchi etapni qo'ydingiz, ya'ni sotib oldingiz. Endi ikkinchisi uni foydalanish. Xuddi, masalan, endi qo'pol bo'lsam misol, xuddi bolaga qanday qarasangiz, buni ham shunday qaraysiz. Xo'sh, akkumulyatorlar issiqligi, uni haroratiga qarayapsiz. Uni bunday olib qaraganda meni taklifim O'zbekiston o'sha tomga chiqib qarash kerakmi? Akkumulyatorning issiqligi. Ular akkumulyatorlar odatda podvallarga, yopiq hududlarga qo'yiladi. Tomlarga, ochiq hududlarga quyosh panellari o'zi qo'yiladi. Va kichik joy bu o'zi kichik bo'ladi, inverterlar qo'yiladi. Endi olib qaraganda buni yaxshiroq foydalanish uchun meni bitta taklifim ma'lum bir hajmdagi, ya'ni bir necha bittadan xonadonga qo'ymasdan bir necha xonadonnikini bitta qilib, unga ma'lum bir darajada injenerni biriktirish yoki shu ko'nikmaga ega bo'lgan odam bunga qarab turishi kerak. Chunki agarda bittasi noto'g'ri ishlayotgan bo'lsa, masalan, inverter noto'g'ri ishlayotgan bo'lsa, u batareyani qizitib yuborish xususiyatiga ega. Batareya qizidimi, yonqis tushadi. Umuman olganda oddiy holatda ishlasa ham oyiga 0.1%dan yonqis uni sig'imi tushib boradi.
va foto element bo'lgani uchun quyosh paneli ham yildan yilga o'zining xususiyatini kamaytirib boradi. Juda ham yaxshi. Hozir 1 daqiqa uzr bizda